Assalomu alaykum obunachilar. Mana bugun chorvamiz uchun ekilgan makkamizga keldik. Mana makkamiz ichida yuribmiz. O't bosganlar ham bor ekan bunaqa. Ikkita qatorda. Dori sachildi o'tiga. Ta'sir qilishni o'zi boshlagan. Mana qatorlarimiz boshlanibdi o'zi. Ta'sir o'z kuchini ko'rsatmoqda. Bu makkamiz hozirgi holatimizga 4-aprel kuni ekilgan. Yerga urug' tushgan kuni 4-aprel. Oldi makkamiz o'zi mana tizza bo'yi holatga kelgan. Tizza bo'yi. Yaxshi. Xudo xolasa makkalarimiz tuzuk. Bu yoqda ozgina. Etagida holasi bor. 5-10 metrda. Yaxshi. Xo'p, akalar, silyos ekmoqchi bo'lganlar, silyosga qiziqadiganlar. Akalar, qo'ldan kelgancha mehnatimizni bittadan like bosib, podeshga qilib turamiz. Bilmagan narsalarimiz bo'lsa, akalar, yozasizlar kommentariyada. O'z fikrlaringizni qoldirishlaring mumkin o'tiga. O'tiga o'z fikrlaringizni qoldirishlaring mumkin. Ana. Bundan buyog'i boshqa yer bo'lgan. Bundan buyog'i boshqa yer bo'lgan. O'zi ajrab qolyapti o'sha mana. Kelganda. Bundan buyog'i o'tgan yili torg'iz ekilgan joy bo'ldi. Bundan buyog'i Makka ekilgan joy bo'lgan. O'zi yerda farqi mana bilinyapti. Yerda farqi. Bundan buyog'da Xudo xolasa mana makkamiz bir xilda. Bir xil holatda ketyapti. Xo'p, mana to'xtaladigan bo'lsa, yana makkamiz. Bu makkamizga o'xshash kelgan. Har yerdan o'xshashlar. Bu o'xshash nimadan bo'lishi mumkin? Shu savol topganlar. Shu savolga javob. Xo'p, mana shu ikkita qatorimiz suv bosib qolib ketgan akalar. O'smayapti mana shu ikkala qatorimiz yaxshi emas, o'ji. Mana endi qarishdan o'tdi makkamiz. Ko'rinityapsiz. Endi qarishdan o'tdi. Bu yo'g'ini kesalang, oldi tizza bo'yi keldi. G'o'meylari bor ichida, makkalari bor. Shunaqa gaplar. Shu ikkala qatorga nima solaylik? Selitra solaylikmi bu ikkita qatorga alohida yo karbamid solaylikmi? Gektariga qanchadan solaylik akalar? O'z fikrlaringizni yozib ketinglar, iltimos sizlardan. Xo'p, makka ekkanlar, biz ham kuchli tajribaga ega emasmiz. Hali kuchli tajribaga ega akalarimiz yozib ketsa yaxshi bo'lardi. Mana o'tlari bor, ajriqlar, dor sachilgan. Lekin endi ta'sir qilyapti ekan. Yana nima foyda berasizlar? Nima unga sachsa-yu foyda qilamiz, dori. Qanaqa dori sachaylik? Makkaga. Keyin makkamiz bir xilda emas bo'yi, qandaydi? Yo'q, ikkita pastda 4 ta balat, yana ikkita past, yana ikkita past. Mana ikkita balat bo'lyapti. Keyin undan yog'i tekis bo'lib ketyapti. Xo'p, makkamiz shunaqa ekan. Qo'y tikanlar o'sha mana o'lib yotibdi. Qo'y tikanlarimiz sarg'ayib o'lib ketibdi. Makka yaxshi, avjida. Hop. Bugun haftaning dushanba kuni 12-may. 4-aprelda ekilgan bo'lsa, hozirgi holatga 38 kunlik makkamiz. 38 kunlik makkamizni o'sgan holati yaxshimi yoki pastmikin? Buni ham bilganlar akalar yozib ketinglar. Hop, video davomida chiqarib boramiz. Endi Xudo xolasa dori solish jarayoni qo'ldan kelib qolsa, shu vaqtlarga to'g'ri kelib qolsak va o'rilish jarayonlarini ko'rsatamiz. Akalar, bittadan like ta emasdan bosib turamiz. Qiziqqanlarga podelitsiya qilamiz videoni. Videomizni keyin o'ng tarafida turibdi. Podpisatsiya yoki obuna bo'lish degan. Ko'pchiligimiz akalar videoni obuna bo'lmasdan ko'ryapmiz. Iltimos sizlardan obuna bo'lib ko'ramiz akalar. Obuna bo'lib qo'yamiz akalar. Tekin obuna bo'lish sizlardan. Mehnatimizni qadrlab akalar, sizlardan ozgina shu obuna bo'lib
bizni ham sal ko'tarilib videolarimiz yurishini xohlaymiz. Shuning bilan akalar videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Xo'p, kattakon rahmat shunchalik vaqtlaringni ajratganlaring uchun sizlarga. Xo'p, biz bilan qolinglar va biz bundan da yaxshi videolar chiqarishga harakat qilamiz akalar.